Assalomu alaykum, qadrli muxlislar. Vashington choyxonasi dasturi bilan yana huzuringizdamiz. Bugungi mehmonlarimiz Fransiyadan siyosatshunos Kamoliddin Rabbimov hamda Yaponiyaning Tokio universiteti siyosiy fanlar bo'yicha tadqiqotchisi Begzod Zakirov. Dasturimizga xush kelibsizlar. Rahmat. Rahmat. Xabaringiz bor, Belarusda minglab odamlar ko'chalarga chiqib prezident Aleksandr Lukashenkoga qarshi namoyishlar o'tkazyapti. 9-avgust kuni yakunlangan prezidentlik saylovlaridan beri Minsk ko'chalari va boshqa shaharlarda minglab, hatto 10 minglab odamlar yig'ilib, demak, prezidentning iste'fosini talab qilyapti. Bu namoyishlar saylovdan avval ham boshlangan edi, lekin saylov o'tgandan beri yanada kuchaydi. Kamoliddin aka, sizdan boshlasak, xalq nimadan norozi? Nega ular Lukashenkoning ketishini istayapti? Endi bilasizmi, ijtimoiy tafakkur shunday narsaki, u har qanday kuchli shaxs va kuchli g'oya bilan ma'lum bir muddatda to'yinadi va ma'lum bir muddatdan keyin unga nisbatan, o'sha shaxs va uning dasturi, uning qarashlariga nisbatan neutral holatga keladi va uchinchi bir pallada undan zerikishni va uni yangilashni o'ylay boshlaydi. Lukashenko hokimiyatga kelganiga 26 yildan oshdi. Postsovet hududidagi eng uzoq muddat hokimiyatda qolayotgan shaxslardan bittasi. Uni ustiga uning modeli bu to'laqonli avtoritar model. Lukashenko bir tomondan xarizmatik shaxs sifatida Belarus jamiyatiga ma'lum bir qatlamiga xarizmatik va maqbul shaxs sifatida shakllandi, lekin o'zining avtoriteti va resurslari bilan muqobil shaxslarni, muqobil qarashlarni doimiy bostirib keldi. Va shuning uchun bugungi Belarusiya tizimi to'laqonli avtoritar, u yerda boshqa shaxslar, boshqa qarashlar mavjud emas. Umuman Lukashenkoni stiliga e'tibor bersangiz, masalan, Vazirlar Mahkamasidagi, Xavfsizlik Kengashidagi yig'ilishlarga e'tibor bersangiz, u odamlarni doim haqorat qiladi, koyiydi, bostiradi. Ya'ni Lukashenkodan to'yinish va undan zerikish bu fenomenal bir cho'qqiga chiqqan va shuning uchun Belarus jamiyatidagi yangi konsensus, yangi shaxslarga, yangi bir qarashlarga ehtiyoj juda ham kuchayib bormoqda. Begzod, sizningcha Belarus ikkinchi Ukrainaga aylanishi mumkinmi? Ya'ni xalqning, mana shu namoyishchilarning bosimi ostida Lukashenko hokimiyatdan ketishi mumkinmi? Rahmat kattakon savol uchun. Menimcha Ukraina bilan Belarusdagi holatlar biroz farqli, men shaxsiy fikrimcha. Ya'ni ko'p siyosatchilar yoki umumiy tadqiqotchilar qarab turganlar, kuzatib turganlar hozir aytishi mumkinki, ha, yangi color revolution, ya'ni nima deydi, rangli revolyutsiyani yangi bir bosqichi Belarusda boshlandi deyish mumkin, lekin mani fikrimcha bu biroz farqli Ukrainada bo'lgan vaziyatdan. Qaysi jihati bilan farqli? Birinchidan, Ukrainadagi Belarusdagi vaziyat Lukashenkoning o'ziga, shaxsiga qaratilgan. Ya'ni umumiy ma'noda rejimga, hozir Kamoliddin aka aytib o'tirgandek, rejimdan odamlar zo'riqqanligi oqibatida kelgan. Ya'ni bu nima farqli tarafi bor deydigan bo'lsa, Ukrainadagi narsa, ya'ni Rossiyani aloqasi bor bo'lgan, ya'ni anti Rossiyaga qarshi bo'lgan qanaqadir bir fikrlar oqibatida o'ziga kelgan narsa. Bu birinchi farq. Ikkinchi farqli tarafi men uchun Belarusiyani nimasini oldida revolyutsiya hozirgi boshlangan xalq namoyishlari ostida xalqning irodasi turibdi. Ya'ni bu yerda hech qanaqa bir oligarxik nimalar, manfaatlar yoki tashqi kuchlar turgani yo'q. Shu tarafdan menimcha Ukrainadan farqli. Ya'ni Ukrainani revolyutsiyaga keladigan bo'lsak, Ukrainadagi vaziyatda Yevropa bari Ukrainani qo'llab-quvvatlagan degan narsa, ya'ni ochiq narsa bo'lgan bu narsa va u oligarxlarni ham bir tarafdan o'sha yangi bir tuzumga o'tishga bir ehtiyoji nimasi bo'lgan. Shu tarafdan menimcha Belarusdagi vaziyatlar Ukrainadagi vaziyatdan biroz farq qiladi. Va endi Lukashenkoning taqdiriga keladigan bo'lsak, bu juda ham bir hozir aytishimiz, kelajakni aytishimiz qiyin bo'lgan vaziyat deb o'ylayman. Lekin xalqning bu darajada namoyishga chiqishi va hali bir hafta o'tgan bo'lsa ham bu narsa davom etib turishi Lukashenkoni kelajagi unchalik yo'q degan bir shunaqa fikr hosil qiladi. Lekin yana bitta narsani unutmaslik kerakki, namoyish bo'ldi degan bilan bunaqa avtoritar davlatlar cho'kib bir o'z-o'zidan yo'qolib yangi demokratiya bo'lib ketadi degan narsa emas. Shu nuqtai nazardan men Lukashenko ham ketadi deb aytishga unchalik nima emasman. Ya'ni Lukashenko hokimiyatda qoladi, mani fikrimcha bu narsa endi qachon qanchagacha davom etishi bu vaqt ko'rsatadi degan narsa deb o'ylayman. Kamoliddin aka, siz nima fikrdasiz? Bu namoyishlar qanday yakun topishi mumkin?
Yo, bunu modellashtirish qiyin. Chunki bugungi kunda namoyishlarning ikkinchi pallasi boshlandi. Birinchi pallasi juda ham faol qarshilik qilish, ya'ni namoyishlar, ish tashlashlar, stachkalar orqali Belarus hukumati Lukashenkoning nolegitim ekanligini ifodalash. Lekin Lukashenko ham juda ham mohir siyosatchi. U jamoatchilik fikrida yangi bir trend shakllantirishga harakat qilyapti. Ya'ni namoyishlar orqali, ish tashlashlar orqali rejim yiqilmaydi. Biz savdolashga tayyormiz, lekin hokimiyatni bermaymiz degan bir signal berishga harakat qilyapti. Ya'ni noma'lum, buni hech bir shaxs, hech bir tahlilchi to'laqonli modellashtira olmaydi. Lekin o'ylaymanki, bir tomondan Lukashenko to'liq legitimligini yo'qotdi. Uni Yevropa ittifoqi nolegitim deb e'tirof etdi. Amerika Qo'shma Shtatlari biroz diplomatikroq munosabat bildiryapti, chunki Belarusiyani, ya'ni G'arbni oldida bugun turgan vazifa ikkita vazifa. Birinchisi, xalqning irodasini to'liq qo'llab-quvvatlash, demokratik, liberal Belarusiyaga yo'l ochish va uni qo'llab-quvvatlash. Ikkinchisi, Belarusiyaning geosiyosiy mustaqilligini saqlab qolish, ya'ni tahdid mavjud. Tahdid shundan iboratki, mana Lukashenko boshida saylovdan oldin Rossiya tahdid sifatida ko'rsatishga harakat qildi va shu orqali saylovlarni eson-omon o'tkazib olmoqchi edi, ishlamadi. Ya'ni o'sha Wagner, CVK Wagner va boshqa bir signallar. Demak, mana bugungi kunda Belarus, ya'ni Lukashenkoning dasturi o'zgardi. U ODKB doirasida yoki Putinning resurslarini jalb qilish orqali tashqi aralashuvni amalga oshirish, ya'ni Rossiyaning aralashuvini o'zi boshida qo'rqgan yoki tahdid sifatida ko'rsatgan aralashuvni o'zi amalga oshirib hokimiyatini saqlab qolish. Demak, mana shunday ichki va tashqi siyosat masalasi savdo ketyapti. O'ylaymanki, Ukraina bilan Belarusiyaning asosiy fundamental farqi Ukraina mustaqil bo'lgach o'zining oldiga global vazifa qo'ydi. Ukraina davlati va jamiyat. Va bu Zbigniew Brzezinskiyning buyuk shaxmat doskasida ham aytilgan edi. Demak, Ukraina NATOga va Yevropa ittifoqiga a'zo bo'lishni strategik maqsad va vazifa sifatida e'tirof etgan edi. Belarusiyada bunday maqsad vazifa mavjud emas. Mana kecha ham Belarus kanallari, Rossiya kanallarini ko'rdik, kuzatdik. Lukashenko mana bu bilan tahdid qilyapti Rossiyaga yoki ODKBga. Agar men hokimiyatdan ketadigan bo'lsam, muxolifat kelish bilanoq NATOga a'zo bo'lish, Yevropa ittifoqiga a'zo bo'lish vazifasini qo'yadi, deyapti. Lekin muxolifat buni inkor etyapti. Biz bunday vazifa, dastur yoki mana shunday bir maqsadlarni aytganimiz yo'q. Bu Lukashenkoning uydirmasi degan bir signallar berilyapti. Demak, mana shunday kurash davom etyapti hali. Aha. Qizig'i Rossiyani hatto aybladi Lukashenko mana shu namoyishchilarning ortida shu Rossiyadan kelgan mana bu yollanma harbiy guruhni mana qo'lga oldik deb da'vo qildi. Ochiqchasiga Rossiyaning qo'li bor dedi. Lekin ikkinchi tomondan shu paytgacha postsovet mamlakatlar orasida ehtimol Putinga eng yaqin bo'lgan davlat va uning rahbari Aleksandr Lukashenko bo'lgan. Ularning hatto ittifoqchilik kelishuvi bor. Shunday paytda bularning orasi buzilishi sababi nima deb o'ylaysiz? Ya'ni haqiqatan ham Rossiyaning bir manfaati bormi? Ya'ni Lukashenkoning ketishidan umuman Putin bu yerda kim tarafida mana shu namoyishlarda? Bu yerda nima deyiladi? Ya'ni Putin bilan Lukashenkoning orasida ya'ni munosabatlar buzilishi yaqindan boshlanmagan. Menimcha bu bunga bir 2-3 yil yoki undan ham oshiq vaqt bo'lgan. Ya'ni bu postsovet davlatlarining o'ziga xos tarafi shunaqaki, Markaz Osiyo ham qo'shilgan holda bu davlatlar o'sha tashqi siyosatda G'arb bilan Rossiyani orasida turib-turib ikkalasini balansini olib bir qanaqadir o'yin qilish bir xususiyatiga ega bo'lgan davlatlar. Lukashenko yoki Belarusiyani o'ziga xos xususiyati shunaqaki, u juda ham bir o'sha G'arb bilan Sharq dedim yoki Rossiyani orasidagi davlatda, ya'ni Rossiya uchun buffer zona bo'lgan davlat. Shuning uchun Lukashenkoning vaziyati juda ham og'ir. Lekin Putin bilan munosabat shu paytgacha juda ham yaxshi bo'lgan, chunki ya'ni hammamiz bilamizki, Belarusiya iqtisodiy jihatdan Rossiyaga juda ham bog'liq. Ya'ni nimasining GDP'sining, ya'ni yalpi ichki mahsulotining 10%gacha bo'lgan miqdordagi nima pul, ya'ni Rossiyadan keladigan neftlarni subsidiyalashtirilgan neftlarni hisobga yashaydi. Bu nimadan jihatdan qaraydigan bo'lsak, Lukashenko Putin bilan aloqalarni uzishga unchalik ham bir nimasi yo'q. Uni to'sib turadigan bunaqa bir moddiy tarafi bor. Endi bu yerda Putinning asosiy maqsadi uni pozitsiyasi nima deydigan bo'lsa, menimcha Putinning eng asosiy maqsadi Belarusiyani hozirgi vaziyatda ushlab qolish, ya'ni G'arbga og'maydigan tarzda Rossiyani juda ham bir
ma'qullaydigan Rossiyani bir juda ham bir nima deydi, ukasi bo'ladigan holatda saqlab qolish. Lekin ikkinchi yana bir o'sha tahlilchilarning aytishi bo'yicha Putinga Putinni ikkinchi bir varianti bor shunaqaki, ya'ni Armeniyadagiga o'xshash vaziyat, qaysi ma'nodaki, ya'ni Lukashenko ketadigan taqdirda ham boshqasi keladigan bo'lsa, o'shani Rossiyaga, Rossiyani o'sha nimasini o'zini ta'sir doirasida ushlab turadigan hokimiyat tuzish degan bir, agar ja hozir Lukashenko umuman bo'lmaydi, xalq undan voz kechdi degan bo'lsa, shunaqa bir maqsadlari bor degan bir fikr ham bor. Menimcha Putin hozir o'zini nimalarini, variantlarini kuzatib qanaqa bo'lar ekan degan ma'noda o'ylash nimasida turibdi mana taqdir. Kamoliddin aka, Kreml haqiqatan ham namoyishchilarni qo'lladimi yoki shunchaki bu namoyishchilarni bir ko'tarib qanaqadir Lukashenkoni qo'rqitib qo'yishni xohladimi? Yo'q, hozirgacha ham Kreml namoyishlarni to'liq ochiq, shaffof va bir yoqlama qo'llaganligi to'g'risida hech qanday bir tasdiqlangan ma'lumot mavjud emas. Kreml ko'proq Bekzodning fikriga qo'shilaman. Kreml ko'proq xavotirda. Ya'ni Lukashenko Putin uchun juda ham ziddiyatli shaxs edi. Ya'ni Lukashenkoning formulasi, ya'ni u geosiyosiy bir mohir shaxs sifatida uning formulasi juda ham oddiy edi. Rossiyadan imkon qadar ko'proq resurs olish, geosiyosiy spekulyatsiya qilish orqali, lekin o'zini hokimiyatini berib qo'ymaslik. Va shu sabab u mana bir tomondan Yevropa ittifoqi, AQSh va Rossiya o'rtasida doimiy geosiyosiy muvozanatni saqlab keldi. Endi Rossiya uchun Belarusiya nihoyatda muhim, geosiyosiy nuqtai nazardan muhim davlat. Mana Rossiyaning bir qancha loyihalari bor. Birinchisi Soyuzchi государство, ya'ni ittifoqchi davlat sifatida Rossiya Belarusiya davlatining ikkalasi o'rtasida ittifoqchi davlat tuzish, ya'ni ittifoq tuzish nazarda tutilgan. Birinchisi, ikkinchisi ODKB doirasidagi asosiy davlatlardan bittasi bu Belarusiya. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqining asosiy tashabbuskor davlatlardan bittasi bu Belarusiya. Belarusiyadagi geosiyosiy vaziyatning o'zgarishi Putinning uchala loyihasini ham to'laqonli yoki qisman majruhlantiradi. Chunki Lukashenkodan keyin kim kelishidan qat'i nazar, u shaxs to'liq bir vaziyatni avtokrat sifatida nazorat qila olmaydi. U yerda demokratik proseslar, jarayonlar baribir boshlanadi. Kim kelishidan qat'i nazar, Putin qo'ygan yoki Putinga moyil bo'lgan, Kremlga moyil bo'lgan shaxs kelganda ham monopol 90%lik, 100%lik nazorat mumkin emas undan keyin, Lukashenkodan keyin. Va bu Putinni xavotirga soladi. Putin Lukashenkoni yoqtirmaydi, lekin uning ketishi Rossiya geosiyosati uchun fojia sifatida ko'riladi. Ozmi ko'pmi? Demak, shuning uchunki bugun Putin muvozanat izlayapti. Bir tomondan Ukrainadan farqli o'laroq, ya'ni Belarusiya jamoatchiligida rusofobiya, Rossiyadan nafratlanish, uni dushman, opponent davlat, jamiyat sifatida ko'rish mavjud emas. Lekin Putin tushunadiki, bu yerdagi transformatsiya Putin juda ham uzoq muddatdan, keyingi 15 yil davomida, taxminan 2007 yil Munxen chiqishidan beri Putin o'zini oldiga ko'zlagan maqsadlarni geosiyosiy bir qutb shakllantirish, ya'ni Yevropa ittifoqi, Amerika, Xitoyga qarshi bo'lgan yoki mana shu darajadagi bir geosiyosiy Rossiya boshchiligidagi qutb shakllantirish orzusini Lukashenkodan keyin, Lukashenko hokimiyati o'zgargandan keyin amalga oshirish murakkablashadi, qiyinlashadi yoki imkonsiz bo'ladi. Shuning uchun bugun Kreml bir tomondan namoyishchilarni nafratiga yoki Belarusiya jamiyatini nafratiga sababchi bo'ladigan xatti-harakatlardan tegilyapti. Ikkinchi parallel ravishda Lukashenkoni saqlab qolish va imkon bo'lsa oldingi rejalashtirilgan loyihalarni jadallashtirishni o'ylayapti. Shuning uchun vaziyat ko'proq kutish holatda. Bekzod, Yevropa ittifoqi, AQSh, umuman demokratik g'arb jamiyatlarining bu namoyishlarga munosabati qanday bo'lyapti? Ularning asosiy maqsadi yoki pozitsiyasi bu yerda nima? Men to'g'risi nimani o'sha rangli revolyutsiyalar degan nimalarda ham kuzatdim, oldingi vaziyatlarni hozir ham kuzatyapman. Mani juda ham bir hayron qoldirgan narsa mana shunaqaki, na Yevropadan, na Amerikadan bir ijobiy nimalar bo'lib turib, mana nimalar bo'lyapti, revolyutsiya bo'lyapti, xalq uyg'ondi, demokratiya xohlayapti degan narsa hech bo'lgani yo'q, to'g'ri. Ya'niki Belarusdagi revolyutsiya kelganda Yevropa umuman yoki AQSh umuman to'xtadi. Ya'ni hech qanaqa bir reaksiya bermadi. Endi buni ortida ham har xil sabablar bor. Birinchidan hozirgi vaziyatda, ya'ni hamma o'zini muammosi bilan, o'zi bilan o'zi ovora degan ichki siyosat bilan ovora, masalan AQSh o'zini oladigan bo'lsak, saylovlar kelyapti AQSh da, Tramp o'zini saylov
qanaqa qilib hokimiyatni saqlab qolish, qanaqa qilib demokratlar bilan o'sha jang qilish, o'shanaqa bir nimalar bilan ovora. Yevropaga qaraydigan bo'lsak, Yevropadagi vaziyat shunaqaki, Lukashenko endigina Yevropa bilan vaziyatlarni yaxshilab, munosabatlarni yaxshilab izlashtirib boshlagan paytda bunaqa narsa bo'lib turibdi. Ya'ni Yevropa aslida Yevropani o'zi ham xohlamaydi Lukashenkoni ketib turib demokratik davlat olib kelib nima qilish. Bu narsa ya'ni nima Yevropadagi liderlarga ochiqchasiga bir xalqni qo'llab-quvvatlash bir signalni berishdan to'sib turibdi. Bittagina o'sha AQShni davlat sekretari qilgan narsa shunaqa bo'ldiki, biz ya'ni saylovlar unchalik yaxshi ochiq bo'lmadi va biz xalqni qo'llab-quvvatlaymiz degan bir signal berdi xolos. Undan oshiq hech qanaqa nima aytgani yo'q. Aytgan bir xabar shu bo'ldi xolos. Yevropaga qaraydigan bo'lsak, Merkel yoki bo'lmasa o'sha Fransiya Fransiyadagi nimalar liderlar aytadi, ya'ni biz qo'llab-quvvatlaymiz xalq irodasini, demokratik aktivizm yaxshi bo'ldi, lekin ya'ni saylovlar to'liq to'laqonli ochiq yoki transparent shaffof bo'lgani yo'q. Lekin biz sanksiyalarni qo'llashga tayyormiz yoki bo'lmasa agar Lukashenko hokimiyati o'zidan ketib turib xalqqa o'sha har xil nimalarni tajovuzliklarni qo'llaydigan bo'lsa biz tayyormiz masalan sanksiya qo'llashga degan hech qanaqa xabar bergani yo'q. Bu narsa endi nima deydi, nima Lukashenkoga nima beradi deydigan bo'lsak, Lukashenko ya'niki aytishi mumkinki, demakki men erkinman bu yoqda hokimiyatda qolish uchun boshqacha yo'llarni ham qo'llashim mumkin degan bir xabarni o'sha mesajni o'ziga olishi mumkin Lukashenko. Men kuzatganim shu bo'ldi hozircha. Demak, G'arb ikkinchi Ukraina paydo bo'lishini xohlamayapti va Rossiya bilan yana ziddiyatga kirishni istamayapti. Shunaqami? Albatta, shunaqa. Ya'ni G'arbda, menimcha G'arb Ukrainadagi hodisadan anchagina o'ziga yaxshigina dars o'rganib, xulosa chiqarib oldi va Rossiyani o'sha jig'iga tegadigan yoki bo'lmasa Rossiyani Belarusiyani ham ichiga kiradigan darajadagi reaksiyaga olib boradigan bir xatti-harakat qilish xohlamayapti hozircha G'arb pozitsiyasi shunaqa. Vaziyat menimcha murakkabroq. Yevropa Ittifoqi Belarusiyadagi saylovlarni to'liq tan olmasligini bildirdi. Bu juda ham qattiq bir pozitsiya. Ya'ni biz mutlaq Lukashenkoni prezident sifatida tan olmaymiz degani, bundan keyin Yevropa Ittifoqi bilan Lukashenkoni diplomatik siyosiy aloqalari mumkin emasligini anglatadi. Ya'ni bu legitimlik nuqtai nazaridan juda ham jiddiy bir bayonot. Shu paytgacha ham o'tgan mana shu hafta ichida Macron bir necha marta va Merkel Putin bilan gaplashdi, Macron Putin bilan gaplashdi va ular Rossiyani bu ishlarga aralashmaslikka chaqirdi. Lukashenkoni diktator ekanligini nima qilishdi? Urg'ulashdi va Yevropa Ittifoqi komissiyasi rahbari Michel masalan bir necha marta bayonotlar berdi. Mana kecha ham bayonot berdiki, haqiqatda Yevropa Ittifoqi va Amerika o'rtasidagi diplomatik munosabat biroz farq qiladi. Ya'ni Amerikaning bayonoti nisbatan yumshoqroq. Biz bu saylovlarni to'liq tan olmaymiz degan bayonot bo'lmadi, lekin saylovlar noxolis va nodemokratik o'tdi degan bir bayonot bo'ldi. Bu G'arbning umumiy doimiy strategiyasi, hatto O'zbekiston 2005-yildagi kabi, Andijon voqealaridagi kabi, Yevropa Ittifoqi bizga sanksiyalar qo'llaganida endi juda ham bir yumshoq sanksiyalar. Lekin masalan O'zbekistonga qattiq sanksiyalar to'g'risida Yevropa Ittifoqi gapirgandi, lekin o'sha dialog eshigini Amerika Qo'shma Shtatlari ochiq qoldirgan edi. Lekin hozir Belarusiya masalasida Yevropa Ittifoqining pozitsiyasi juda ham jiddiy aslida. Shuning uchun bu yumshoq bo'ldi yoki qo'llab-quvvatlov bo'lmadi deyish menimcha unchalik to'g'ri emas. Tushunarli. Kamoliddin aka, Belarusdagi bu namoyishlar postsovet mamlakatlari, xususan O'zbekistonga qanday ta'sir qilishi mumkin? Ya'ni bu mamlakatlar hukumatlari o'ziga qanaqa saboq yoki xulosalar chiqarish kerak? Endi bilasizmi, postsovet davlatlari hukumatlarining legitimligi bir-biridan farq qiladi. 2016-yil O'zbekistonda oliy hokimiyat almashdi. Shuning uchun bizni O'zbekistonda mana bu bo'layotgan voqealardan panika hissiyoti mavjud emas. Lekin aytaylik Tojikistonda yoki Qozog'istonda yoki Rossiyada mana shu bo'layotgan voqealarni o'sha davlatlar jamiyatlarga implementatsiya qilish, ya'ni bir o'sha ijtimoiy tafakkurga ta'siri to'g'risida xavotirlar mavjud. Mana kecha Rossiya yoki Qozog'iston ekspertlarini kuzatdim. Chunki Nazarboyev bir ketib ketgani yo'q, qolib qolgani yo'q. Demak, mana shunday ikki kishining boshqaruvi saqlanib qolyapti.
va Markaziy Osiyoda birinchi bo'lib Lukashenkoni tabriklagan hukumat bu o'sha Qozog'iston hukumati yangi prezident hisoblanadi. O'zbekistonda vaziyat nisbatan boshqacha. O'zbekistonda yangi hukumat, uning legitimlik zapaslari, zaxiralari mavjud va shuning uchun ya'niki ijtimoiy tafakkurda yangi hukumatga nisbatan umid, ayni paytda tanqidiy qarash, bir tomondan so'z erkinligi shakllanayotganligi bu hukumatning legitimligi zaxirasini aniqlab beradi. Ya'ni aytaylik Tojikistonda yoki Qozog'istonda yoki masalan Putin Rossiyasida hokimiyatga bo'lgan ishonch va hokimiyatning umumiy qilinishi mumkin bo'lgan islohotlar limiti ko'rinib qolgan. U yerda ijtimoiy tafakkurda yangi g'oyalarni kutish, mana bu hokimiyatlarda yangi g'oyalar, yangi dasturlarni kutish mavjud emas. O'zbekistonda mavjud. Shu nuqtai nazardan O'zbekistonda bu vaziyatda masalan siyosiy nuqtai nazardan chuqur bir xavotir yoki shunga o'xshagan holatlar mavjud emas. Bekzod, agar kuzatgan bo'lsangiz, O'zbekistonda shu kunlarda namoyishlar o'tkazish, mitinglar o'tkazish tartibi haqida yangi qonun loyihasi jamoatchilik muhokamasiga qo'yildi. Bu shunchaki tasodifmi yoki Belarus voqealarining bu masalaga ta'siri bor deb o'ylaysizmi? Aniq shu qonun bo'yicha bir aniq nima ham yo'q ekan. Lekin hozir Kamoliddin aka aytib o'tdilar. Menimcha bu narsa ya'ni Markaziy Osiyo nimasi davlatlari butun postsovet hududini bir tarkibi hisoblanadi va o'sha postsovet hududidagi qancha uzoq bo'lmasin bo'lgan voqea hodisa aniq boshqa davlatlarga ta'sir qiladi. Negaki, ya'ni biz bilamiz o'sha Lukashenkoga o'xshab bizning davlatlar ham ya'ni avtoritar davlat hisoblanadi va hokimiyatda qolish har bitta o'sha avtoritar davlatni liderlarining asosiy nimasi ya'ni maqsad hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan menimcha bu hodisa, Belarusdagi hodisa bizni mamlakatlarga, ya'ni xususan O'zbekistonga ham ancha jiddiy ta'sir o'tkazdi. Ya'ni bu narsani endi menimcha hozir juda erta bo'lishi mumkin. Bundan keyingi bir necha oy yoki yil ichida balki kuzatishimiz mumkin o'zgarish. Bu qaysi vaziyatda kelyaptiki? Global davrda internet ochiq, butun dunyodagi oddiy xalq butun dunyodagi xabarlardan o'qib, ko'rib, o'ziga xulosa chiqaradigan bir paytga to'g'ri kelyapti. Bu nima? Keng hokimiyatdagilar bu narsaga keng qarashadi-da, bu narsani, ya'ni oldini olish iloji boricha har xil yo'llarni nima qilishadi. Belarusdagi holatni ko'rgan bo'lsak, bitta o'sha o'zini prezidentlikka nomzodni qo'yganlardan bittasi blogerning ayoli va bittasi o'sha IT kompaniyasining egasi. Va Ukrainadagi prezident bo'lgan hozirgi prezidentimiz o'sha ya'ni oddiy nimadan chiqqan, aholidan chiqqan oddigina bitta komediyan. Bu narsa menimcha bizni nimalarga Markaz Osiyodagi davlatlarga kattagina bir signal berdi desak bo'ladi. Ya'niki xalq o'zgaryapti, xalqni ongni oshyapti, ya'ni xalq aktivlashyapti. Shu jihatdan endi qanaqa nima qilishimiz mumkin? Buni qanaqa qilib bir oldini olishimiz yoki bo'lmasa qanaqa bir aktivizmni bir ma'lum bir chegarada saqlab qolishimiz mumkin degan narsada anchagina bosh qotirilyapti deb o'ylayman. Endi bu narsani qonundagi ta'siri va hayotdagi kundalik hayotimizga ta'siri qanaqa bo'ladi? Menimcha buni sal kuzatishimiz kerak. Kamoliddin aka, mana shu qonun loyihasi bilan siz tanishib chiqdingizmi? O'zbekistonda namoyishlar o'tkazish bo'yicha nima o'zgaryapti? Qanaqa tartib joriy qilinyapti va sizning munosabatingiz? Xo'p, endi qarang, bu qonun loyihasini Belarusdagi voqealarga to'g'ridan-to'g'ri ta'siri bormi deysa, men yo'q deyman. Sababi bir necha oy oldin mana shu qonunning birinchi loyihasi taklif qilingan edi. U hozirgi variantdan ko'ra anchagina qattiqroq shaklda edi. Masalan, namoyish o'tkazishdan kamida 30 ish kuni oldin ruxsat so'rash, ya'ni taxminan 1.5 oy, chunki shanba yakshanbalar ish kuni emas. Taxminan 1.5 oy oldin ruxsat so'rash nazarda tutilgandi va shunga o'xshagan bir qancha ko'plab punktlar bor edi. Mana bu ikkinchi loyihada 15 ish kuni deyilyapti, lekin buni ham men tanqid qildim. O'ylaymanki, ko'pgina demokratik, erkin, liberal davlatlardagi kabi 3-5 ish kuni oldin ruxsat so'rashni men taklif qildim. Nima uchun? Gap shundaki, mana Besot ham aytdi, globallashgan bir davrga kirdik. Bundan keyin internet va axborotni to'sish imkonsiz. Mana bugun O'zbekiston prezidenti yangilandi va prezident O'zbekistonni yangi O'zbekiston loyihasini taklif qildi.
Demek prezident işleyipti. Vazirler mahkemesi bizde konuşturadığımı yok mu işleyipti. Demek amaldorlar işleyiş gerek. Cemiyetteki muammalarını bastırış emas kanallaştırış yolunu izleşimiz gerek. Çünkü bastırış prezidentke ve hükümetke fakat yine muamma yap gelir. O muammalar uzdan yok alıp gitmeydi. Singip gitmeydi. Hayırgadır gayb olmaydı. O cemiyette muammalar yığılıp varaydı ya ki bir günü patlaydı. Bu birinci variant. Ya ki uşa muammalar devletin nazaratı aslında, devletin hamkarlığı bilen kanallaştırılardı ve yeçilardı. Bana bir ikinci yol. Uşa ikinci yolunu taklif kılış gerek, ikinci yolunu kollap patlaş gerek. 30 milyonluk Uzbekistan, demografik cüdeyen tezi usiyetken Uzbekistan, her iki yılda 1 milyondan ortak ahalı saf köpeş düzeltilirdi. Ölgenler, küçük bitkenlerden taşlar. İş oranları yaratış, sanatlaştırış bana şunge muvaffak buluş gerek. Bugün prezident işle yaptı mı demek kolgen amaldorlar hem işleş gerek. İçkişler Vazirliği nimani taklif kılı yaptı. Prezident işle yaptı. Demek kolgen amaldorlar İçkişler Vazirliği işleşti oranına onu bastırışını taklif kılı yaptı. Demek biz bana şu kanunlarını bana Uzbekistan'da birkaçı yenge tahrirde kabul kılını yaptı. Taklif kılını yaptı. Din ve vicdan erkinlik doğrusu da onge münasebet bildiramız. Yani alakıda başka bir mazuda. Demek namoyişler doğrusundaki kanun avtoriter. İkinci loyihamiz avtoriter. Çünkü o nazoratni taklif qiladi. Kanallashtirishni emas. Jamiyatning muammolarini anglash va ularga yechim izlash konsepsiyasi taklif qilinmayapti. O'sha namoyishlar o'tkazishni imkon qadar qiyinlashtirish, ularni oldini olish, to'sish taklif qilinyapti. Lekin bu aytganimdek to'g'ridan-to'g'ri Belarusiyaga bog'liq emas, chunki bir necha oy oldin ham taklif qilingandi, u hozirgi variantdan ham ko'ra bir yopiqroq, konservativroq, avtoritarroq edi. Mana shu qonun loyihasining ichki ishlar vazirligi tomonidan ishlab chiqilishi bir g'alati tuyulmaydimi? Ya'ni ichki ishlar vazirligi bu ijro hokimiyatining bir qismi va bevosita namoyishlar yuz berganda ularni nazorat qilish, tartibga solish bilan shug'ullanadigan organ. Ya'ni ular manfaatdor emas namoyishlar bo'lishidan. Buni qanday izohlagan bo'lardingiz? Xo'p, endi bilasizmi, O'zbekiston qonunchiligiga ko'ra, konstitutsiyasiga ko'ra qonunchilik tashabbusi Oliy Majlisning qonunchilik palatasi deputatlari, davlat idoralari, prezident, vazirlar mahkamasiga tegishli. Demak, davlat idoralari ham qonunchilik tashabbusini taklif qilish huquqiga ega. Bu normal holat. Butun dunyoda shunday bor. Bu Amerikada ham, Yevropa ittifoqi davlatlarida ham. Lekin oxirgi so'zni qonunchilik palatasi deputatlari aytadi. Bizda Senatning qonunchilik tashabbusi mavjud emas. Militsiyaning qonunchilik tashabbusi mavjud, lekin senatorlarimizda qonunchilik tashabbusi mavjud emas. Ularda qonunchilik loyihasiga veto berish huquqi bor. Ya'ni u yoki bu loyiha taklif qilinganda qonunchilik palatasi tomonidan senat uni yoki tasdiqlaydi yoki unga veto qo'yadi, qaytadan o'sha qo'shma komissiya tuziladi va bu yog'i murakkab bir proses. Demak, ya'ni ichki ishlar vazirligi yoki diniy qo'mita tomonidan u bu loyiha taklif qilinishi bu normal holat. Lekin muammo bizni o'sha qonunchilik palatasi yoki senatorlarimiz anchagina faol emasligida. Ayniqsa qonunchilik palatasi bugungi kunda unchalik faol emas. Ya'ni senat bugun jonlandi. Jonlanayotgan senatni ko'rdik biz. Ya'ni u yerda o'sha ijtimoiy, siyosiy, iqtisodiy muammolar juda ham baralla aytilyapti. Senatning raisi va bir qancha senatorlar anchagina faol. Qonunchilik palatasida 150 ta deputatdan bor yo'q 3 ta 5 tasini tanimiz xolos. Qolganlarni tanimaymiz, ko'rinmaydi, eshitilmaydi. Ular keyingi balkim o'sha keyingi saylovda ko'rinishi mumkin. Ya'ni qonunchilik palatasi bugun uxlayotgan palata hisoblanadi. Ichki ishlar vazirligi o'ziga muvofiq ravishda o'zining tafakkuridan kelib chiqib loyihani taklif qilyapti. Lekin qonunchilik palatasi deputatlari uni tanqid qilish kerak va uni to'laligicha inkor qilish kerak deb o'ylayman. Kamoliddin aka, Bekzod, qiziqarli muloqot uchun sizlarga rahmat. Aziz tomoshabinlar, sizlarga ham e'tiboringiz uchun tashakkur. Shu yerda bugungi suhbatimizga yakun yasaymiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Xayr.